Ey, to'yxonaning oldida buvalar oshlandi-ya. Keling aziz yurtdoshim, ko'pkari boshlandi-ya. Bakovul otni minsin, polvonning zotini aytsin. Shoh uloqqa chopganlar uloqni olib qaytsin. Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min. Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min. Normamunni qulladi-ya, seni ham qullar zamin. Nurmamatning surmasi turibdi savlat to'kib. Abish rais ko'kchasi-ya, zot olar zahmat chekib. Shukur rais samani Parsiyizdan keldida, Yusuf joni to'rig'i zotni olib yildida. O'roz polvon kelyapti, temir ko'kni men olib, ko'pning jahli chiqyapti-ya, otlaridan ming olib. Alish polvon Annoruz dovrug'ini ko'tardi. Akram polvon otiga qamchi bosib ketardi. Rustamjonni jiyroni bir chetidan ulashdi. Maradona bos deya olomon o'llashdi. Ajdar lochin burgutlar ko'pkarini qizitar. Buvon kattaning oti bo'lsa bas o'zi yetar. Shu asnoda ko'ylayina O'ktam polvon orini. To'y bergan zotga aytsin topgan tutgan borini. Shodiyorning samani ko'pkariga ko'rk bo'lar. Uni mengan polvonlara kuchlariga erk berar. Surxon daryo tomonning Mannon xoni kelibdi. Sanjar polvon Murodning jiyronini minibdi. Ana Jamol uloqni egariga eldirdi. Ko'pkarida qahramon ham borligini bildirdi. Abdurahmon Zafarxon orqasidan ergashdi. Otlar sakrab balandga bir-birini tishlashdi. Bakovul halol deya bor ovozda baqirdi. Polvonlarning hammasini qora zotga chaqirdi. Xullas aziz yurtdoshim, aytay desam otlar ko'p. Bu yelimning to'ylarida aytilmagan zotlar ko'p. Ison bobo Taysinimi yo Fozilning shamoli, hammani maftun qilgani Kamilaning jamoli. Akmaljon Doniyorjon ko'pkarining fanati, hech qachon qayrilmasin o'zbegotin qanoti. Bir pasgina ko'yladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. Bir pasgina ko'yladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. El tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. Ey, to'yxonaning oldida buvalar oshlandi-ya. Keling aziz yurtdoshim, ko'pkari boshlandi-ya. Bakovul otni minsin, polvonning zotini aytsin. Shoh uloqqa chopganlar uloqni olib qaytsin. Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min. Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min. Normamunni qulladi-ya, seni ham qullar zamin. Nurmamatning surmasi turibdi savlat to'kib. Abish rais ko'kchasi-ya, zot olar zahmat chekib. Shukur rais samani Parsiyizdan keldida, Yusuf joni to'rig'i zotni olib yildida. O'roz polvon kelyapti, temir ko'kni men olib, ko'pning jahli chiqyapti-ya, otlaridan ming olib. Alish polvon Annoruz dovrug'ini ko'tardi. Akram polvon otiga qamchi bosib ketardi. Rustamjonni jiyroni bir chetidan ulashdi, Maradona bos deya olomon o'llashdi. Ajdar lochin burgutlar ko'pkarini qizitar, bu on kattaning oti bo'lsa bas o'zi yetar. Shu asnoda ko'ylayina O'ktam polvon norini, to'y bergan zotga aytsin topgan tutgan borini. Shodiyorning samani ko'pkariga ko'rk bo'lar, uni mengan polvonlar kuchlariga erk berar. Surxondaryo tomonning Mannon xoni kelibdi, Sanjar polvon Murodning jiyronini minibdi. Ana Jamol uloqni egariga ildirdi, ko'pkarida qahramon ham borligini bildirdi. Abdurahmon Zafarxon orqasidan ergashdi, otlar sakrab balandga bir-birini tishlashdi. Bakovul halol deya bor ovozda baqirdi, polvonlarning hammasini qorazotga chaqirdi. Xullas aziz yurtdoshim, aytay desam otlar ko'p, bu yelimning to'ylarida aytilmagan zotlar ko'p. Ison bobo Taysinimi yo Fozilning shamoli, hammani maftun qilgani Kamilaning jamoli. Akmaljon Doniyorjon ko'pkarining fanati, hech qachon qayrilmasin o'zbegotin qanoti. Bir pasgina ko'yladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. Bir pasgina ko'yladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. El tanisa bo'ldi-da ya Lazizjonning nomini. Hey, to'yxonaning oldida buvalar oshlandi-ya, keling aziz yurtdoshim, ko'pkari boshlandi-ya. Bakovul otni minsin, polvonning zotini aytsin, shoh uloqqa chopganlar uloqni olib qaytsin. Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min, Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min. Normimni qulladi-ya, seniyam qullar zamin. Nurmamatning surmasi turibdi savlat to'kib, Abish rais ko'kchasi-ya, zot olar zahmat chekib. Shukur rais samani Parsiyizdan keldi-da, Yusuf joni to'rig'i zotni olib yildi-da. O'roz polvon kelyapti, temir ko'kni men olib, ko'pning jahli chiqyapti-ya, otlaridan men olib. Alish polvon Annoruz dovrug'ini ko'tardi, Akram polvon otiga qamchi bosib ketardi. Rustamjonni jiyroni bir chetidan ulashdi, Maradona bos deya olomon o'llashdi. Ajdar lochin burgutlar ko'pkarini qizitar, bu on kattaning oti bo'lsa bas o'zi yetar. Shu asnoda ko'ylayina O'ktam polvon norini, to'y bergan zotga aytsin topgan tutgan borini. Shodiyorning samani ko'pkariga ko'rk bo'lar, uni mengan polvonlar kuchlariga erk berar. Surxondaryo tomonning Mannon xoni kelibdi, Sanjar polvon Murodning jironini minibdi. Ana Jamol uloqni egariga ildirdi, ko'pkarida qahramon ham borligini bildirdi. Abdurahmon Zafarxon orqasidan ergashdi, otlar sakrab balandga bir-birini tishlashdi. Bakovul halol deya bor ovozda baqirdi, polvonlarning hammasini qorazotga chaqirdi. Xullas aziz yurtdoshim, aytay desam otlar ko'p, bu yelimning to'ylarida aytilmagan zotlar ko'p. Ison bobo Taysinimi yo Fozilning shamoli, hammani maftun qilgani Kamilaning jamoli. Akmaljon Doniyorjon ko'pkarining fanati, hech qachon qayrilmasin o'zbegotin qanoti. Bir pasgina kuyladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da Lazizjonning nomini. Bir pasgina kuyladim polvonlarning orini, el tanisa bo'ldi-da Lazizjonning nomini. El tanisa bo'ldi-da Lazizjonning nomini. Hey, to'yxonaning oldida buvalar oshlandi-ya, keling aziz yurtdoshim, ko'pkari boshlandi-ya. Bakovul otni minsin, polvonning zotini aytsin, shoh uloqqa chopganlar uloqni olib qaytsin. Chiroqchimning faxrisan, Abdushkir otingni min, chiroqchimning faxri.